Assalomu alaykum. Jamoa bilan tamaddi qilyapmiz. Pastga tushadiyu, yutib yuborgan bu gapni. Yutish qiyin bo'ldi. Qo'ylar ham bilib qo'y, ya. Bunday tilida aylantirib chiqarib yuboryapti iplarni. Mazgi debdi, tozalab kelyapti, mazgi. Iloji yo'q. Ha. Yurak bo'ladi. Ikkita ko'zlar bilan. Bo'ladi. Mana shu tayyorlab beryapti. Karam bermadi, men olib berib, olib berib turaman. Nima qiling? Ola nimalar qila oling? Kiymanimi? Qilib qo'yibdi, to'ltirib oladi. Kerak bo'ladi. Sapga ko'rib turadi. Avtoblogerlar. Yo'q, bu avtoblogerlar, elektrobloger. Elektrobloger. Qonni tilini sepib ketdi. Ekan bu hal keldi, qonlamoqchi ekan. Ata demayapti, qantarayapti. Qilasizlarmi? Qo'ldan. Assalomu alaykum. Jamoa bilan tamaddi qilyapmiz. Kechki tamaddi. Azizbek aka nonni oling. Cho'mich kelsin, cho'mich. Mana mana mana. Meni chinisi bilan qoladi. Demak, siz ketyapti. Sovushsa.